Onsan ham bo'lishi mumkin. Kuzatamiz. I may seem innocent like a cat without the claws. You may think I'm super sweet, but like a lion I'm gonna roar. I'll take you by surprise like a stranger in the night. Ready or not, here I come. Boy, you better run and hide. Here comes trouble. Ariana Kaling, Toplan ishlash dasturi bo'yicha yuqori ballar beriladi. Aynan mana shu dasturda u eng kuchlilardan biri hisoblanadi. Sofiyadagi bo'lgan jahon kubogi bosqichida u kumush medalini qo'lga kiritgan edi. O'tgan yili Moskvadagi bo'lgan Grand Prix'da Toplan ishlash bo'yicha dasturda oltin medal sohibi. Mana shu gapingizga isbot sifatida yana bir narsani aytaman. Umuman gimnastikada sportchining o'zining eng yoqtirgan yo'nalishi bo'ladi. Aynan Kalin to'p bilan ishlash borasida sezdingizmi? Uning eng sevimli yo'nalishlaridan biri bu to'p ekan. Xalqidan ko'ra to'pdagi dasturi juda yaxshi bo'ldi. Dasturda ham murakkab elementlarda kichik sezilmas pauzalar bo'ldi. Endi bexato amalga oshirishi shart edi. Xalqidagi dasturdan so'ng natija past bo'lganda bu safar ana shu xalqidagi singari xatolarga yo'l qo'ymadi. Ammo e'tibor qarating. Har bir elementda, ya'ni murakkab elementlarda kichik-kichik sezilmas pauzalarni ko'rishimiz mumkin. Ammo yakunni a'lo darajada uddasidan chiqdi. Uloqtirish bilan aynan boshning orqa qismida qo'llar orqali ilib oldi. Va barcha elementlarni kayfiyat bilan bajardi. Bu juda ham muhim. Aynan bolgariyalik ishtirokchining ya'ni Kalinning eng sevimli yo'nalishi bu to'pligini ham bilib oldik. Natija 1-o'rin. 20 mingdan 400 ball. E'tibor qarating, Anastasiya Yuzinkovadan o'tib ketyapti.